Vay. Hali uxlamadingmi bola? Uyqum kelmadi-da. Meni ham uyqum kelmadi. Nimaga uyqus kelmadi? Kechagi ishingdan keyin. Siz qayerdan bildingiz? Onani ko'ngli sezadi bolam. To'g'risini ayt. Kim bilan urushding-a? O'zim ham bilmayman. Nimaga? Men ana itni urmoqchi bo'lib qovloqqa borgandim. Yoqib deb o'ylab boshqasini urib qo'yibmiz. Voy shurim. Nimalar qilib qo'yding bolam? Nima qilib qo'yding? Qanday chidab turishi mumkin Yoqubning ishidan keyin? Ularni xudo jazosini bersin. Sen urganing bilan nima bo'lardi, a? Alamimni oldim. Lekin alamimni oldim deb o'ylasam, yoqibmas ekan. Nima? Nima deding? Kimni urding unda? Adashib boshqasini urib qo'yibmiz. Voy shurim. Voy endi. Ertaga maktabinga borsa nima bo'ladi, a? Endi qamalib ketasanmi, a? Bu yog'ini o'ylamadingmi, a? Vahima qilmang, oyi. Shuncha ko'rgulik boshimizga tushgani yetmagandek, endi seniki ortiqcha bo'ladi-yu bu yog'a. Oyjon, vahima qilmang, ertalab turib o'zim borib ko'zdan kechirib kelaman. Voy. Siz xavotir olmang, oyi. Voy, xudoyim ey. Senlar o'zi hech ota-onani tushunasanlarmi, a? Oyjon, meni kechiring. Kechiring deysan-u, lekin qilig'ingni qo'ymaysan. Ha, bu nima qilgan ishing, a? Men ham bilmagandim, doyi. Sizlarni qayg'uga qo'ymoqchi emasdim, oyi. Voy. Ha, bu qayg'uga qo'ymaganingmi, a? Kap-katta yigit bo'lsang ham gapimga kirmaysan, a? Oyi. Endi sizga vaqtliroq uxlang. Qon bosimimiz oshib ketadi. Uxla, damingni ol, ertalab turib gaplashamiz. Lekin vaqtliroq turgin. Bo'ptimi? Eh, xudoyim. Mayli, yaxshi dam oling, oyi. Ha, juda yaxshi dam olaman. Endi nima bo'lar ekan? Kasalxonadan ko'chani mashinasida keldim. Bu hammasi seni o'g'lingni sharofati bilan, seni tarbiyang bu hammasi. Voy, opa, uzr, qo'rqib ketdim. Voy, bu yerda nima qilib yuribsiz? Bor, oyog'ingga kiy tezroq. Bo'ldi.